Adajon, adajon. Ну чё, qalay o'tdi adajon bilan uchrashuv? Bu yog'i to'y ekanda. Ha, gapir. Nima ichimsan? Uyalyapsanmi? Voy, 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 не могу, E, bo'ldi, стесняшка. Ruscha qo'shib gapiraverib, miyamni achitib yubording. Xo'p, to'y qachon? Qanaqa to'y? Marsdan tushdingmi? Sana to'ying. Вот kecha qizni батя si bilan ko'rishding-ku, a? Bu nima degani? Ha, bu yog'i gumburah qarz, to'y degani. To'y. Muzab, klientlarga qara. Xo'sh, To'y bo'lmaydigan. Nega? Ha, qiz yo'qdi deding-ku. Yo'q, sal to'g'ri kelmadi. Так. А ну-ка, колись. Nima bo'ldi? Aytarli hech narsa. Ha, qo'yaver. Bo'ldi, aytaman deyapman-ku, aytaman-ku. Xo'sh, Xullas, otasi kimyogarligimga e'tibor ham bermadi. Faqat boshdan oyoq hamma yog'imga qarab chiqdi. Biz premium oilamiz. Siz bizga to'g'ri kelmaysiz, dedi. Nima? Balki ayb o'zimdadir, Temur. Unga yaxshilab tushuntira olmagandirman. Nima kiyimda bording? Mana shu kiyimda. Shu hudida bordingmi? Nima qildi? Ты чё, shunaqa kiyimda ham boradimi, a? Ну ты даешь. Lekin to'ydan oldin asl basharasini ochib qo'ygani zo'r ish bo'pti. Yo'q, nima bo'lganda ham sanga bunaqa muomala qilish kerak emas edi. Xoda, kiyimimni emas, aqlimni, o'zimni baholasin dedi. Mayli, Temur, indama, bo'lar ish bo'ldi. Qo'yvor. E, qanaqa odamsan? Bir tushiraymi? Qadringni bilsang-chi. Hozir aslini odam bashara qilib bilan borsang oldiga boramiz, ketdik. Man hech qayoqqa bormayman. Nima? Bormayman. E, qayoqqa olib kelding? 15-20 million. Всё путем. Oxirida gaplashamiz. Nimaga o'xshayapsizlar? Klassik kiyimlarimiz bu tarafda, casual stildagilarimiz bu tarafda. Yordam kerak bo'lsa shu yerdaman. Yo'q, bo'lmaydi. Boshqasi. Shu nimadir yetishmayapti-de. Agar ko'nglingiz to'lmasa, olmaganingiz yaxshi. Xohlasangiz bir zo'r look qilib beraman. Mayli. Yaxshi. O, bo'lar ekan u. Чётки. Voy, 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 kuyov bola bo'lib qolding. Qanaqadir nima qilay? Yormi? Kiyimlarni kiyib ketamiz. Voy, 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 voy. Kechirasiz, restoraningizni alohida xonasi yo'qmi? Qanaqa xona? Ahamiyat bermang. Eh, zoomerlar, zoomerlar. Kuningiz qanday kinolarga qoldi? Qalay o'xshatdim? Voy, не могу, не могу. Ovozlaringiz ja o'zgarib qoptimi, Mana og'ayni? chekingiz. Animon talagan shu, rahmat. Menga qara. Shunaqa sifat, shuncha narsaga atigi 1 900 000. Ha, endi точка sini bilish kerak edi, ученый. Qo'y. Rahmat. Yaxshiligi buyursin. Temur, O, balki kerak emasdir. Надо, Fedya, надо. O'zing uchun ham, ular uchun ham kerak. Faqat urmayman deb so'z ber. So'z beraman, urmayman. Ketdik. Dilshod aka, sizni so'rab kelishibdi. Kim ekan? Tanishlarimiz deyishdi. Ha, kirishsin. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xizmat? E. Tupa tuzuk bola ekansiz-u. Kecha turishingizni ko'rib sal chalg'ib ketdim shekilli. A oylikkina yigit ekansiz-u. Muammo yo'q, muammo yo'q. Balki kecha charchagan bo'lgandirsiz. Kimdir asabingiz buzgan bo'lishi mumkin. Bo'ldi, хватит, ey, Mendeleyev, bu yoqqa o't. Menga qarang, ey, premium amaki. Premium o'zi nima, ha? Kostyummi? Bu bola ученый, fan bilan mashg'ul. Sizchi, модный приговор bilanmi? Okey, ладно. Kecha bu нормальный kiyinib kelmagandir. Lekin siz uni qalbiga, aqliga nazar solmadingizmi? Qizingizni bermasangiz, menga qarang. Bermang, bermang. Lekin unaqa odamni tabaqalab, унижать qilmang. Nima? Для информации, bu bola bo'lajak olim. Siz esa kibruhasiz. Ey bola. Ha, kibr yoqib olgan kibrologiya fanlari doktorisiz. Ey. San kimsanlar o'zi menga aql o'rgatadigan? Sur bu ikkaloving. Bor, bor, hayda. Temur, Sur dedim. bu yoqqa o't. Uzr. Ha, qalay, qalay, qalay. Achirma, qara lekin urganim yo'q. Sani. Urganimda yozarding. Temur, Endi nima deysan? Chimchilar deysanmi? Yoz, yoz. Ey, qo'llaring. Uzr, qizishib ketdi. Eshak. Temur, bu nima qilganing? Urmayman deb so'z berganding-ku. Urganim yo'q, chimchiladim. Temur, biz u odamga faqat kiyimga qarab baho bermang deb ketmoqchi edik, bo'ldi. Uni ham o'zing xohlaganding. Qara uni. Ey, bunaqalarni жесткий jazosini berish kerak. Jazosini berish bizga emas. Temur, tushunaman, bu ishlarni hammasini men uchun qilyapsan. Adolatsizlikka chidolmayapsan. Men uchun jon kuydiryapsan, haqiqatni aytyapsan. Sanga gap yo'q. Lekin bularni hammasini o'ta odobsizlik bilan qilyapsan. San hech bo'lmaganda u odamni yoshini hurmat qilishing kerak edi. Nima? Ты чё, совсем? Qanaqa hurmat? Bu odam o'zi hurmat ko'rmagan bo'lsa, hurmatni qayoqdan tushunsin? И вообще, san o'zingni bil. Fan odamisan, aqllisan, разговор yo'q. Chiroyli kiyinish shart emas. Odam o'zi yaxshi bo'lsa bo'ldi deysan. Но, hayotda sanga yoqmasa ham boshqa odamlar ham bor. Va ularni ko'pi anu kibr menga o'xshab, sal повод ingni bersang, o'zingga qaramasang, seni yanchib bosib o'tib ketishadi. Shuning uchun har kim bilan o'zidan kelib chiqqan holda muomala qilaman. U-ku shunga loyiq edi. Lekin san, ota-onang, yaqinlaring uni bu muomalasiga loyiq emas. O'sha xudida uni oldiga borganing не только sani yuzing, balki do'stlaringni, yaqinlaringni yuzi. Bu реальный hayot. Sani laboratoriyang emas. Ученый. Menimcha bugunga yetadi. Xayrlasha qolaylik. Ey, gapirib bo'ldim. Kechirasiz do'stim. Ha? Temur qayerda? Hovlidalar. Rahmat. Kecha seni ranjitib qo'ygan bo'lsam uzr. Hamma gaplaringni yaxshilab o'ylab ko'rdim. Shu paytgacha aytganlaringni jiddiy o'ylab ko'rmagan ekanman. Ha deb murosaga borishim, ha mayli deb ketishim bilan qadrimni ushlamas ekanman. Ko'rinishim nafaqat men o'zimni, do'stlarimni, oilamni yuzi ekanini endi tushundim. Xullas shunaqa qilib endi hammasini to'g'rilayman, nasib. Sen uchun xursandman. Lekin men ham xato qildim. Haqiqat deb hamma gapni gapiraverar ekanman. Yana qo'pol. Endi odobni sendan o'rganaman. Men esa sendan qadrni birgalashib, ha? Shunaqa qilib muvozanatni ushlashni o'rganamiz. O'zi odam shuni deb muammolarga kiradi-yu. Ha, Temur. Odobni birinchi darsini kechagi amakidan uzr so'rashdan boshlaymiz. Nima? Ya, men hech qayerga bormayman. Yo'q, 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 bu sen uchun ham, ular uchun ham kerak. Mana shunaqa qilib o'zingni yengasan. Men bormayman. Ha, xullas, uzr. Kecha qizishib ketdim. Kechiraman u. Lekin yomon ko'kartirding-da, uka. Ha, anu bazagi bor-u, o'shani sursangiz tez o'tib ketadi. Temur, nima deyapsan? Nima? Bu to'g'risida yaxshi narsa lekin. Bajagani ham biladi bu. Xullas, kecha ko'p o'yladim. Mandan ham o'tdi, uzr. Mo'minjon, bitta gap. Sizdek kuyovim bo'lishini xohlardim. Agar biz faqat uzr so'ragani keluvdik. Ruxsat bersangiz boraylik. Nima? Birinchi marta. Birinchi marta. Mo'min, Mo'min, hey, hey. Birinchi marta qadringni ushlaganingni ko'rdim. Men sen bilan faxrlanaman. Qalay o'zi, bopladimmi? O'zim ham ishonmadim. Men gapiryapmanmi? Ha, boplading, boplading, dahshat. Menga qara. Kechagi kiyim do'konga bormaymizmi? Menga yoqdi kiyinish. Ketdik. Bo'ldi, bo'ldi. Men olib beraman. Oho. Men olib beraman. Degan boraveramiz. Bo'pti, men olib beraman. Ketdik. Sen bugun umuman ruscha gapirmadingmi? А как же?